Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va obunachilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Ko'rib guvohga aylanganingizdek, Kinemaster programmasi orqali juda ham bir ajoyib bo'lgan montaj haqida bugun ko'rsatib o'taman. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol buni ko'rib, tashlashlaring mumkin. Tayyor bo'lsangiz, unda videoga bitta like bosib tomosha qilinglar, menimcha bu like arziydi bu video. Ana unda boshlaymiz. O'zimizga kerakli bo'lgan videoga tushib olishdan boshlaymiz. Videoga tushib olganimizdan so'ng Kinemaster programmasiga kirib 16:9 formatini ochamiz va tushgan videomizni yuklab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek video yuklab olindi. Yuklab olingan videoni ustiga bosamizda bu yerda mana bunday belgi chiqadi. Zahvatit i dublirovat kak sloyni bosamiz. Mana rasmga olinadi bu. Olgan narsamizni bosib turamiz da mana videomizni oxiriga olib kelamiz. Videomizni qo'yamiz va mana bunday mana qo'limizni ko'tarilgan joyiga mana tushgan videomizni rasmda olib kelamiz. Videomuzu to'g'rilab olganimizdan so'ng rasmni bu kattalashtirib mana bu yerda mana polni ekranga qo'yib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek yo'qoldi. Endi bunga yanada chiroyliroq chiqishi uchun mana bunday chiroyli ko'rinishdagi footage'ni yuklaymiz. Footage'ni o'zimiz turgan joyga qo'yib belgilab to'g'rilab olganimizdan keyin mana to'g'rilab oldik. Industriyaga bosamizda mana bu yerda svetnoy kulich degan joyiga kiramiz. Svetnoy degan kulich joyiga kirib, kulichni bosamiz. Mana bu yerda maniki sariq rangda turibdi. Sizlardagi ko'k bo'lsa, tegib yotmaysizlar. Mana bu ko'k rangni belgilayman men. Mana orqa fon yo'q oldi. Endi esa bunga musiqa yuklaymiz. Musiqa yuklash uchun mana bu yerda audio joyini bosamiz. O'zimizga kerakli musiqani topamiz. Plusni bosib, galochkani bosib, musiqani yuklab olamiz. Buni yuklab oldik. Yuklab olganimizdan keyin oshiqchasini kesib tashlaymiz orqasidan. Mana bu 3 nuqta belgisiga bosamizda Full HD formatini tanlab export tugmasini bosamiz. Do'stlar, videomizni ham tayyorlab oldik. Sizlarga yoqsa degan umiddaman. Albatta, siz ham qiziqqan bo'lsangiz, tayyorlab ko'rishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning videolarimiz bundan qiziq bo'lgan narsalarni tashkillashni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videomiz tarqalishi uchun like bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha, xayr-salomat.